Qarindoshlarımızın ailem nerede deb başlagan faoliyatiga ovoz qo'shib, Germaniyaning Frankfurt shahridagi Xitoy konsulining oldida mushu namoyishni ilib beryapmiz. Shu qarindoshlarimizning namoyishiga ovoz qo'shib. Reallik shuni isbotladi, sevimli qarindoshlar. Xitoy jallotlari güzel vatanimiz, Allah bizga ato qilgan chiroyli vatanimiz Sharqiy Turkistonni besib olib, şu Sharqiy Turkistonni mangulik o'zining zaminiga aylantirilish uchun şu yerdagi Uyg'ur xalqini dushman ko'rib, uni tamoman yo'qotib o'tish qaroriga kelib, mushu irqiy qirg'inchilikni yurgizyapti. Million odamlarimizni turmalarga akirib, ularni o'ldirib, yo'qotib, ishki a'zolarini sitib, qiz ayollarimizga peskashlik qilib, mushu yig'ir zulmni silayotdi. Lekin xalqaro bo'lsa Uyg'ur xalqi baxtli yashayotdi degan tashviqotni olib beryapti. Million pullarni xarjlab shu tashviqotni kuchaytirib beryapti. Real ahvol shuni isbotladiki, biz chet ellardagi Uyg'urlarning endi yasoq bo'lmaydiganligini tushuntiryapti. Xitoyga qarshi tashviqot eng cho'ng kurash, hozirgi navbatdagi eng qattiq, eng hujjatli bo'lgan keskin kurashimizdir. Xitoy bizning ota-onamizni yo'qotdi. Kız ballarımızı yo'qotdi, çocuklarımızı, isil oğlanlarımızı yo'qotdi. Mana bu mening jiyanim 24 yaşta. Fakat chet elda o'qiganligi uchun 24 yillik kesdi. Mana bu mening jiyanim 26 yaşta. Chet elga chiqib o'qiyma deganligi uchun lagerda yutyapti. Demak ki bizningki qiron yigitlarimizni, bilimli odamlarimizni, madaniyatli odamlarimizni yo'qotib, Uyg'ur xalqini tamamen yo'qotish qaroriga keldi. Endi biz yotadigan bo'lsak, faqat yurib ketish uchun yotgan yetishimizdir. Bugun biz jang maydonidan qochgan bo'lsak, ata Allohning oldiga borganda so'roq maydonidan hargiz qochmaymiz. Mehribon Alloh Qur'onda shunday degan, qisasda hayotlik bor degan. Bo'ysunish uchun xorliq bor. Biz bo'ysunib mushu xorliqqa qoldik. Aslida 1949 yılda Xitoy jallotlari Sharqiy Turkistonga besib kelganda, shu kun, shu soat, shu minutda Xitoy jallotlariga qarshi kurash qilish bizga farz qilingan. Biz Xitoy jallatlarining hukumatimiz Xitoyning yo'l qo'yganlarini, masjidlarni silishimizga yo'l qo'yganligidan, namoz o'qishimizga yo'l qo'yganligidan xushal bo'lib ketib, Xitoyga qarshi turdik. Mana bugungi kunga qoldik. Asli Alloh taolo İslamga butunlay kiringlar degan. Qanday butunlay kirimiz? Albatta namoz o'qiymiz, albatta ro'za tutamiz, albatta zakot beramiz, albatta tajovuzga qarshi kurash qilamiz. Lekin biz namoz o'qidik, ro'za tutdik, zakot berdik, ammo Xitoy tajovuzga qarshi kurashni boyiga yetkazib qilolmadik va boshlagan qarindoshlarimizning tayinda bo'lmadik. Shuning uchun biz islomga ana ashuna butun kiramaganligimiz uchun bugungi sharafsiz, nomussiz bir kunga qilib qoldik qarindoshlar. Shuning uchun deymizki qarindoshlar, hayot kelmiz umidba. Kurashda, inqilobda cho'qim umidba. Dunyoning vaziyatini mushu kurash o'zgartiradi qarindoshlar. Bugun Alloh taolo bizga mana mushu kurashni beribdi. Mana mushu kurashdan iborat ne'matdan foydalanib, bugungi kurashni butun vujudimiz bilan haqiqiy ravishda Allohdan qo'rqqan holda kurash maydoniga kelib qilsak, Alloh ata bundan katta kurashni berdi. Uyg'unlikka bundan katta kurashni berdi. Faqat Xitoyga qarshi kurash bizni qutuldirib qola oladi. Real ahvol shuni isbotladi qarindoshlar. Musulmon davlatlarga nihoyat cho'ng umid bog'lagandik. Lekin ular Xitoyning texnologiyasi, Xitoyning puli bilan oldinib, shunga masxush bo'lib ketib, bizga qarab qo'ymadi qarindoshlar. Bu nimani tushuntirdi? Har bir millat o'zining haq huquqini o'zi qo'liga ola oladiganligini, o'zidan boshqa birisi afv bermaydiganligini tushuntirdi. Shuning uchun qarindoshlar, xam xiyol qilib, Xitoy o'zgarib qolarmikin, vaziyat o'zgarib qolarmikin demaylar qarindoshlar. Xitoyga qarshi kurash bizga farz qarindoshlar. Bugun jang maydonidan, ya'ni Xitoy qo'ygan tashviqot jang maydonidan qochgan bilan atim mahshargoh oldida Allohning azobidan qochib qutulolmaymiz. Mangulik azobga uloqida qolamiz qarindoshlar.
Allah Teala şunda degan tajovuzchilar haqida ular bilan birga bo'lmanglar. Birga bo'lsanglar ular iymonlardan yondirib o'tadi degan 1400 yilning oldida mana shu oyatni keltirgan. Lekin biz shu tajovuzchilar bilan birga bo'lishga rozi bo'lganligimiz uchun Allah'ın ayetleri özünün tesirini gösterip mana Xitay tajovuzchilari hammamizni Xitoy qilib o'tman deb bunga tirishayotdi qarindoshlar. Faqat kurashdan boshqa yo'limiz qolmadi qarindoshlar. Shuning uchunki dunyoning joy-joylaridagi har qanday bir qarindoshlarimiz o'zi qila oladigan shakldagi inqilobni qilish kerak. Jang maydonida bo'lish kerak. Bizni faqat qutuldira oladigan narsa bizdan uzluksiz etmaydigan kurashlarimiz Allah'a bo'lgan ixlosimiz. Eng muhimi bizning saf ixlosimiz. Ma kurash menga farz qilinibdi. Men qatnashmasam Allohning oldida qor yuz bo'lib ketmam deydigan Allohdan qo'rqadigan bir ruh bilan qatnashishimiz kerak. Aşı bichara xalqimizga ega bo'ladigan bir ruh bilan qatnashishimiz kerak. Kurash maydoni ustidagi har bir qarindoshlarimizni haqiqiy do'stimiz deb bilishimiz kerak. Qarindoshlar, dunyoning sha'ni shavkatlari uchun, manfaatlari uchun emas, Allah'ın razılığı için, bichara xalqimizning haqqi uchun kurash qilganda, andın Allah Teala bizni ittifoq qildi, iymon qildi. Ma dunyoning vaziyatini Allah bizga foyda qilib berdi. So'yinli qarindoshlar, dunyo kimning qo'lida? Xitoy tajovuzchilarining qo'lida emas. Dunyo jahongirlarning qo'lida emas. Dunyo Allohning qo'lida. Biz Allohni rozi qila oladigan axloq, Allohni rozi qila oladigan kurash yo'li bilan izchil maqsad andın Allah'ın yardımı keldi. Allah Kur'an'da şunda dedi. Ben kimge yardım berdiken ben onu mağlup kılgıcı hiç kim bulmaydı dedi. Bizge Allah'ın yardımı kaça yetip geldi. Allah körsetken bendilerden bolgan da kurash meydanındaki dostlarımızla qarindosh deb bilganda, kurashni izchil etib bo'lganda Allohning yordami cho'qim yetib keldi. Dunyoning vaziyati Allah bizga foydali. Xitoy tajovuzchilariga foydasiz bir holatga kelib berdi. Biz Allah'ın yolu qaytaylı, Kur'an'ı qaytaylı, to'g'ri yo'lga qaytaylı. Cho'qim Allah Teala bizga yaxshilikni, xotirjamlikni, shu sungan shan sharpimizni qaytirib qo'limizga kelib berdi. Allah nima dedi? Qanday bir qavm mening yo'limga, men ko'rsatgan yo'lga qaytib kelsa, men uning shan sharpini qo'liga qaytirib beraman dedi. Aql farosatni, inqilobning yo'lini Allah'ın yoludan izlayli. Şu vaqtida biz to'g'ri nishonda bo'lamiz. Bugun Allah mushu kurashni ata qildi. Mushu kurash, mushunga qatnashadi. Bugun mushun qatnashadigan odam atiki katta kurash qatnashadi. Nurg'un odamlar bu kurashni, ya'ni Xitoyniki tursunlarning oldidagi namoyishlarni, duolik berishlarni rad qildi. Ha desa men Qur'onga inqilob qilman, unda qilaman, menda qilman deb tiqib bo'lmagan. Bo'lmayotgan kurashning gapini qilib, ma'ul kurashlarni rad qildi. U gaplarning hammasi xato, u kazzab yolg'onchining gapi. Bugun mushu ishni qila olgan o'g'illar, butun o'jinlar aka Allohning tiqimi katta kurashlarga muyassar bo'la oladi. Bugun qo'limizdan nima kelsa, avval shuni qilishimiz kerak. Andin biz haqiqiy Xitoy qarshi kurash qilgan ruhga kelganda, shu jihodiy kurashlarni, shu katta kurashlarni Allah bizga cho'qim muyassar qildi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Allah razı olsun.